Joni aka, man sizga ilk tanishgan vaqtlarim nima degandim, esingizdami? Esimda, jononichkam, sevaman, asalim, jonim, shirincham degansiz. Bor yo'g'im sizniki, hamma bor butun pullarim sizniki degansiz. Ha, deganman. Xiyonat qilsangiz, yaxshiligi bilan tugamaydi deb aytganman. Xiyonat? Ha, man sizga xiyonat qilganim yo'q, lekin hammasi yodimda. San buni uddalashingga ko'zim yetmayapti. San Joni Alfonsingniman shunaqa qilaman, pulini ham shilaman, kerak bo'lsa yuragini ham zabt etaman, o'zimga kompot qilib qo'yaman. Ke, ko'ramiz. Kelishdik. Maya mani eng yaqin o'rtog'imligini ham bilgandirsiz, a? Aqlli. Ha, Mayami? Maya osilaveradi o'zi manga boru. Sevaman, sizsiz yasholmayman. O'zim ham biluvdim sizlar mani sinamoqchiliginglarni. Man unga повод berganim yo'q o'shaning uchun. Ertagingni borib katta xolangga aytasan. Alfons xiyonatkor, yolg'onchi, sandan nafratlanaman, o'lib ket, yo'qol.